Kursga qabulni yopaman. Ha, to'g'ri eshitdingiz. 2025-yil hisobiga bu eng oxirgi o'quvchilar qabuli va супер скидка narxlarda. Videoni oxirigacha ko'rsangiz, kurs narxini bilib olasiz. Hozir esa man sizga kurs haqida qisqacha ma'lumot berib o'taman. Kursimni nomi Mohir qo'llar 2025. Bu kurs 33 xil aksessuarni o'z ichiga oladi. Videoda ko'rib turgan barcha aksessuarlarni ham video darsliklari aynan shu kursimda mavjud. Kurs Telegramda yopiq kanal va guruhda bo'lib o'tadi. Siz bir marta to'lov qilib, bir umrlik hunar egasiga aylanasiz. Kurs davomiyligi belgilanmagan, ya'ni siz bir marta to'lov qilib kanalga qo'shilasiz va darslar sizda doimiyga qoladi. Aytgancha, yaxshi o'qigan o'quvchilarimga sertifikat ham beriladi. Va eng asosiysi, bu kurs 2026-yilda yangilanadi va yana video darsliklar qo'shib boriladi va shunga yarasha kurs narxi ham o'zgaradi. Mani kursimdagi o'quvchilarim esa u paytda hech qanaqa to'lov qilmaydilar va yana yangidan yangi darsliklarga ega bo'lishadi. Kurs narxi shu 5 kun ichida скидка da 69 ming so'm. Bunday imkoniyatni qo'ldan boy bermang. Bu скидка faqat 5 kun davom etadi.